ko'proq oxirgi yillarda aynan Paxtakorning atmosfera stadion liq to'lgan hal jamoani bir joyga to'plab ruhan tayyorgarlik ko'rib oldi. Bu yog'iga barchasi tayyor, biz ham boshlasak bo'ladi. Tarkiblarga e'tibor qaratamiz. Avvalo Hasan Keling hakamlarga to'xtalib o'tsak, Akobir Xo'ja Shukrullayev uchrashuvni boshqarib boradigan hakam, Sardor Nishonboyev va Avaz Abdullayev qanotlarda ishlashadi. Sultan Murod Abdurahmonov to'rt hakamlar jamoasiga ham oson bo'lmaydi, chunki mana bunday olomon albatta orasida kuchli bosim ostida o'yinni boshqarish, adolatli tarzda qarorlar chiqarish albatta qiyin bo'lishi aniq. Lekin omad tilab qolamiz hakamlar guruhiga. Va ko'rib turganingizdek, muxlislar bu o'yinga alohida tayyorgarlik ko'rishgan. Namanganda bu o'yinni qanchalik uzoq kutishlarini yaxshi bilasiz. Ayniqsa bu o'yin chempionlik taqdiriga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir o'tkazsa, shubhasiz bu yanada stadionni jimjitga kelishiga sabab bo'ladi. Shuningdek, Paxtakor jamoasi muxlislari ham alohida tayyorgarlik bilan Namanganga yo'l olganliklarini bizga ma'lum qilishdi. Har ikkala jamoa muxlislari mana shu uchrashuvga alohida tayyorgarlik ko'rgan desak bo'ladi. Mana bu kattaroq gollarni ishonib topshirmoqda. Dragon kirib bordi, zarba yo'lladi va xavfli chiqyapti. Qarama-qarshi kurslarda kechadigan va hujumga hujum bilan javob qaytariladigan o'yinni kutgan edik, qilmayapti. Ko'proq kutib olayapti jamoa. Vaziyat uzoq masofadan zarba, aniq chiqdi zarba, biroq Qubatov e'tiroq Yusupov o'ynayotganligini ko'ryapmiz. Ya'ni raqib xatosini kutadi endi bu yo'lda, menimcha Navbahor hozircha boshlagan Aziz Turg'unboyev. Nosta Urunov, yaxshi imkoniyat, ofsayd qayd etilgani yo'q va ajoyib uzatma, biroq zarba o'xshamadi Yaxshiboyevda. Uchinchi golda o'yindan tashqari holat yo'q ekan. Oston zo'r o'ynadi, to'pni qabul qildi va oyoqning tashqi qismi bilan ichkariga yetkazayapti. Xullas, anchagina murakkab oy. Va hujum chizig'ida hozir to'qnashuv. Hakam hozir sariq kartochka olsa kerak. To'pni egallab bo'lgan edi chunki Yusupov. Hakam o'zi hozir suhbatlashadi. Oxirigacha intildi, darvozadan to'pni egallab olgandan keyin to'qnashuv bo'lyapti. Tirsakni urib o'tib ketganga o'xshayapti Banashak. Endi atayin qilmagandir-u, lekin baribir tirsak bilan galda qismiga, Yusupovning galda qismiga zarba berib yuborganga o'xshamaydi. Yelkasiga ekan. Galda emas, yelkaga. Va bu tomonda Dragon Cheran. Unga yaqin o'ynayapti Jokich. Aytgan edik, kimdir qo'yiladi albatta Dragonga deb. Va fol orqali bu yo'g'iga bor e'tiborni Superliga bahslariga qaratadi. Yo'q, o'zi kiradi. Va mana bunday zarba, yo pas aka. Yaxshi o'ylangan edi, uzatma faqat Adam Shneftchik bilan o'yinda zaxiradan tushirilgani uchun u asos tarkibda bo'lyapti. Doniyor uchun ham hozir yaxshi imkoniyat o'zini ko'rsatib olishga. Markazda esa qo'pollik, jiddiy qo'pollik. Yaxshiboyev ulgurmadi. Sarat albatta kartochkaga loyiq edi. Tavakkal tashlanish yoki to'pga yoki oyoqqa ko'ramiz. Boyev Iskandarov to'g'rilab oldi. Iskandarov pas berdi. Iskandarov sol qo'lda avtogol bo'lib ketishiga. Amrobekov yomon chiqmadi uzatma. Yaxshi bo'lib tayyor ekan. Qaydondan Yo'q, bu 6-chi raqamdagi Ibrohim Yo'ldoshev edi. Bu tomonda esa Banashak. Ikkinchi marta Banashak darvozabon bilan to'qnashyapti. Va sariq. Bo'yi olmagan. Atayev. Hakam bilan odatda mana bunday suhbatlar. Bo'ldi, ulgurmasligi aniq edi bu yerda. Qo'l bilan harakat ham qandaydir atayin qilingandek tuyulyapti. Yani qochib qolishga harakat emas. Hozircha himoyachilar Paxtakorda o'z o'rnida kurash davom etadi. Cheran olib chiqayapti va jarima zarbasi ishlab olmoqda mezbonlar. Bo'ldi. Toma Tabatadze. Adashmasam 5-chi raqamdagi Amraliyevning harakati qo'pol sifatida qayd etildi. Darov ko'tardi, ikkinchi qavatda kurash va Quvvatov chiqib keldi.
To'qnashuv darvozabonga nisbatan xavfli o'yin va pas berish mumkin, ko'taradimi? Ko'tardi. Kim zarba beradi? Dragin zarba va gol! Jiran baribir o'z so'zini aytib ketmoqda. Qanot himoyachilar oson o'tkazib yuborishdi bu yerda. Yaxshiboyev, Alijonov. İdeal uzatma va Dragin Cherni kim Draginni deyarli qo'riqlashmagan ekan bu vaziyat. Ana Jokic. Ana Golden. Golden qolib ketdi. Jokic ham qolib ketgan, Jasur yaxshi bo'ldi. Uf, ana bu. Bu jarohat sabab bo'lishi mumkin. To'p bilan qo'shib xatoga yo'l qo'ydi. Qolishi mumkin. Hozir ko'rilish kerak mana shu holat. Simulyatsiya sifatida baholanadi. O'yindan tashqari holat. Yo'q, simulyatsiya sifatida baholanishi ham mumkin. Mana kartochka ham qo'lida turibdi hakamni. Rostdan ham simulyatsiyaga o'xshadi, to'g'risi. Chunki sal notabiiyroq bo'ldi. Sezil qoldirroq. Sal oldiroq yiqilib qoldi. Oldiroq boshlandi. Sho'ng'ish. Tavakkal qilib, menimcha oldiroq o'zi kirib borish kerak edi. Kanda ham bo'ladi. Ko'tardi. To'g'ridan to'g'ri zarbaga ham o'xshab ketdi. Quvvat tayyor. Qoldi. Demak, to'p uzatildi. Va zarba! Aniq edi, biroq darvoza bor Sanjar. Mana o'yladi bu vaziyatda Shahboz, hayronman. Mobodo, mana keling vaziyatni ko'rib boraylik. Zo'r, zo'r zarba. Darvoza bor. Yana ham Damov, yana yuqoridan va yana zarba! Yana gol bosh bilan va bu safargi gol muallifi Hamraliyevni qo'riqlay olmadi himoyachilar. Ha, ko'proq e'tibor Cheringa qaratilgan va bo'ydor Stingwardenga va bu yerda unchalik bo'ydor bo'lmagan Hamraliyev. Sabirjonov hamma joyda o'ynayapti. Sabirjonov o'yinni o'zgartirish uchun tushgan. Uzatma zo'r va oxirgisi qanday qilib urisha olmayapti gol! Navbahor! Navbahor! Qarang oxiri. Tabatabze urmadi shekilli. Mana bu hujum. Tabatabze ekan, ha. Oyog'ini tiqib darvozaga to'pni yo'naltirib. Pas ekanligi hozir hisobdan chiqadi. O'zining suyukli jamoasi turganda ichkariga pas va zo'r darvozabon joyida. 1-2 hamon o'zgarmadi. Qaysidir uchrashuv oxirgi 5-ta uchrashuv. Mana stadion gol urgandan keyin ajoyib darvoza bo'ldim. Ajoyib. 2-ta ajoyib, kvadrat ajoyib. Paxtakor uchun asosiy hudud bo'lib bergan edi. Zo'r o'yladi, zo'r o'ynadi hozir Jamshid Boltaboyev. Hech xavotamas edi. Zo'r ketilyapti. Sariq kartochka. Yo'q, hakam qushda kelgandan keyin to'pni o'yinga kiritib berish kerak. 75-chi daqiqa do'stlar. Kamera va mikrofonlarimiz Namangandagi markaziy stadionga ulandi. Eski tushib qoldi. Namanganda stadionda shahlayotganingiz esiga. Va uzatmalar Tabatadzedan. Yonimizda muxlislardan ko'ra muxlislarning ovozi. Ikkinchi o'rta pas va birga xalaqit berib yuborishdi futbolchilar. Hamma harakat qildi. Legionerlar ham kelishyapti, boshqalar ham. Takroran ko'rishimiz mumkin Sobirjonovning uzatmasi. Harakat. Azimjon Ahmedovni sehrli tayoqchi sifatida tushirayotgan bo'lsalar ajab emas. Ikkinchi qavatda pas. Kurash va va keyingisi oxirida qutqarib qoldi, lekin vaziyat tugagani yo'q. Keyingi zarba noaniq. Degan bo'lardi. Mana bu epizodga e'tibor bering. Yutib olindi. Keyingisi oxirida agarda Diyormi? Xolmatovmi? Paxtakorni hozir bilasizmi, agar g'alaba qozonadigan bo'lsa qahramonlardan biri shu futbolchi bo'ladi. Yo'q, yana 3-chi raqamda o'ynayotgan Alijonov. Siz spokoyni degan so'zni ishlatsa bo'ladimi? Ochilayotgan Polat Xo'ja bor.
harakatlari nima deysiz endi? Darvozabon chiqadimi? Darvozabon chiqadi. Aldadi lekin O'tkir Yusupov yo'l qo'ymadi. Paxtakor Namanganda g'alaba qozondi. Neftchiga uyida yutqazdi, lekin Namanganda azaliy raqib, oxirgi yillardagi asosiy raqib ustidan muvaffaqiyatga erishdi. Natijani saqlab qoldi. Birinchi bo'limda o'ynash kerak edi. Samvel